Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mak etiladigan xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz Xonqoda ekan. Xonqo Jilmiz, Xonqa Katta Jilmiz. Katta Jilmiz, Nurobod mahallasi. Nurobod mahallasi ekan. Fidokorlar ko'chasi 58-uy. Adınız kim edi ag'a? Bemamat. Bemamat og'ani uyine geldik. Bu og'amiz bizlara bir 15 kun oldin murojaat etdi. Bugun bitirib topshirdik. Bu xonadonimizga 28 million 700 ming so'm pul chiqdi. Hamma o'zi o'zlarimizdan bo'ldi. Inshillatib yana zamonaviy batareyalarni qo'yib, demir sistemadan qo'ldan kelgancha аккуратно etib ishladik. Bu xonadonimizga 105 tana batareya ketdi. 32 likdan 30 metr, 25 likdan 50 metr. Inshillatib yana demir sistemadan inshillatib yana polni teylarini bu yoqdan olib o'tdik. Kime shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar. Подача trubasi bu yoq xonadan keldi yana. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, layk bilan подписка laringizni ayamasangizlar, yana ishi ne oxirgi точка yana og'a, shu batareyani ushlaversangiz. 9 5 xona yana. 9 Yana 9 5 xona. Shu batareyani ushlavering, qizibmi ekan og'a? Ova qo'l pishiradi. Aytgan ishimiz ma'qulmi og'a? Ma'qul. Esa shu отопление ga 1 yilgacha garantiya ag'a. Nov kamisi bo'lsa, bemalol murojaat etaverasiz. Sizdan 5 million so'm avans olib edim. Ishni oxirida minus etdimmi? Avans berishadi. Yana hamyurtlar ko'rib tursalar, iloji bo'lsa avans, yana ishni ko'rmayotgan borganda avans bermayga qiynalmanglar. Sababi bu ikki odamning o'rtasida shartnoma hisoblanadi. Inshillatib yana qo'ldan kelgancha аккуратно etib, bu yoqdagi yana xonasini ham batareya qo'yib berganmiz yana. Yana ishlatib yana demir sistemadan аккуратно etib o'tirdik. Endi sizlarga o'zlarimiz ishlab chiqarib turgan теплошават котёл ini ko'rsatib o'tsam, xudo xohlasa, hozir endi кухня sidan ham bir batareya qo'ydik. Кухня sida ayollari bo'lgani ko'rsatmadim. Котёл imiz o'zlarimiz ishlab chiqarib turgan теплошават котёл i. Gradusimiz ham 70 gradusda. Shuni bilan xudo xohlasa bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakunina yetdi. Kima shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar. Yana котёл imizni ishlab turishi. Shunda deb yana chiroyli bo'lib yonib turaveradi. O'zi самотёк aylanib turibdi. Siz nasiz самотёк. Xudo xohlasa yana nanam ochib berib самотёк ka qo'shib berdik. Yana расширительный baklarni ham qo'yib аккуратно etib ishladik. Shuni bilan bu uydagi ishlarimiz ham o'z yakunina yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.